qaroqchini ushlab o'zini boshlig'iga berib qo'yayotgan bo'lib qolyapti. Qanchadan qancha o'g'irliklar, korrupsiya holatlari mana bu vallomat vazirga chirib ketdi, mana energetika tizimi chirib yotibdi mana tizim. Umuman ko'z bo'yamachilik deb tushunyapmiz bu vazir janoblari. Juda ham katta korrupsiya holatga olib kelyapti. Fuqarolarni aldasa yoki avora qilsin, nima keragi bor? Vijdonni sal ishlatadigan vaqt kelmadimi? Prezidentni siyosatini suiiste'mol qildi. Qachongacha xalq qiynaladi? Vazirlar xalq uchun xizmat qilish kerak emasmi? Chorshanba kunida vazir janobi oliylarini prezidentimizga xiyonat qilyapsizlar. Yuzinglatyapsiz xolos. Nimaga bu vazirlar ishlamaydi? Mana bu byudjet tanqisligida shunaqangi inovatsiya moshinalar. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlarga mashhur desam, hurmatli do'stlar, ushbu masalani maksimal darajada tarqatishlaringizni so'rab qolamiz. Aynan bu vallomat vazirga nisbatan energiya vazirligiga vazirni shaxsan qabuliga kirmoqchi bo'ldim. Bosh vazirimiz Abdulla Aripovga iltimos qilamiz, huquqiy baho berishlaringizni so'rab qolamiz. Sababi chorshanba kuni fuqarolarni qabuli deb turib, umuman ko'z bo'yamachilik deb tushunyapmiz bu narsani. Sababi chorshanba kuni vazir janoblari o'z o'rnida umuman yo'q. Fuqarolarni qabul kuni chorshanba deb turib yozib qo'ymasin bo'lmasam. Energiya vazirligiga vazirni shaxsan qabuliga kirmoqchi bo'ldim. Murojaatchilar aytishgani bo'yicha bor ekan. Sababi men ishonmagandim. 7 marta 7 chorshanba keldim vazirni qabuliga, lekin kiritishmadi, kira olmadim degan edi. Mana bugun chorshanba, vazirni qabul kunida keldim. Lekin janob yo'q, qabuliga kira olmayapman. Shaxsan o'ziga muammolarni aytib, barcha nimalarni aytmoqchi edim, yo'q. Bu mutasaddi rahbarlarni, vazirliklarni nazorat qiluvchi, tekshiruvchi biror bir yuqori instansiyalar bormi? Bosh vazir, o'zingizni, vazirlaringizni nazoratga olasizmi? Nimaga bu vazirlar ishlamaydi? Mana bu byudjet tanqisligida shunaqangi inovatsiya moshinalar, bunaqangi binolarni qurib, minib, stansiyalarda yurishibdi, lekin xalqni qiynayotgan muammolarni umuman o'rganishmayapti. O'rganishmaganiga yarasha biz o'rganib berayotgan muammolarni hal etishmayapti. Yana kimga nima qilishimiz kerak? Qachongacha shunaqa muammolar ketidan muammolar tug'ilib kelaveradi? Bu umuman nima deydi, qo'pol qilib aytganda haligi yarani malham bilan bosib uni davolashdi, uniga biz yiringlatyapmiz xolos. Battar tubanlikka ketib boryapmiz. Prezidentimizga xiyonat qilyapsizlar. Bugun aynan chorshanba edi. Chorshanba kunida vazir janobi oliylarini qabul kunlar. Lekin na vazirni topolasan, na o'rinbosari. Davlat rahbari tomonidan ta'kidlanayotgan bir so'z bor. Davlat tashkilot rahbari yoki vazirlar xalq uchun xizmat qilish kerak emasmi? Qachongacha xalq qiynaladi? Salgina ko'zimizni ochaylik, vijdonni sal ishlatadigan vaqt kelmadimi? Mana ashuncha fuqarolar kelib qaytib ketyapti. Buning ichidan viloyatdan kelganlari bor. Har xil joylardan keladi. O'zi hozirgi kunda bir so'm pul topishi o'zi bo'lmayapti. Fuqarolar qana qiynalib yashayotganini hammamiz bilib turibmiz. Lekin shunday bo'lsa ham bular o'zini murojaatlarini shu vazirga yetkazayin, muammolari viloyatlarda, tumanlarda hal bo'lmaganligi uchun shu vazirga ishonib turib tashrif buyuryapti. Lekin vazir janob oliylari esa joyda yo'q. Buni qanaqa tushunish mumkin? Chorshanba kuni qabul kuni deb turib belgilab qo'yib, fuqarolarni aldasa yoki avora qilsin, nima keragi bor? Mana hozir Farg'onadagi o'sha bizga aspekti garmatur axborot agentligini muxbiri Otabek aka mana Farg'onada juda ham katta korrupsiya holatni olib kelyapti. Bu juda ham katta bu talon-tarojligi, misol uchun yetkazaylik shuni vazirga. Shuni oldini olaylik. Bu davlatni byudjet pullarini yoki o'sha byudjetga tegishli bo'lgan mol-mulklarni ushlab qolaylik deb turib, jon kuydirib kelyapti. Lekin bular joyda yo'q. Buni eshitgisi ham kelmaydi. Nima bu ham korrupsionerlarga sherik bo'lsa keyin eshitadimi? Nima qilish kerak? Tushunib qolyapman. Buni bu kishini hozir xalq o'sha davlatni o'ylab turib, kelajak avlodni o'ylab turib, mehnat qilgani uchun eshitilmayaptimi?
sal ko'zimiz ochilik. Mana kechadan beri Otabek aka mana shu talab savol. Shu vazir bilan ko'rishaman deb turib yuribdi. Matbuot kotibiga aytsang, vazirni men 15 kundan beri ko'rmayman deydi. O qanaqasi bu? Vazir 15 kundan beri ko'rmasligi mumkin matbuot kotibi. U rasmga olib chiqarib yotibdi-yu, energetika vaziri mana joyda, mana joyda deb. Uni qatta oladi, osmondan olib turib qo'yibdi. Arxivdagi rasmlardan qo'ygan ekan bo'lishi mumkin-da demak. Ya, u xulosa qilib shunday bo'lib qolyapti-da. U hammasi bir-birini aldash bo'lyapti. Ha, albatta. Misol Farg'onada chirib ketdi mana energetika tizimi. Chirib yotibdi mana tizim. Qanchadan qancha o'g'irliklar, korrupsiya holatlari mana turibdi ularda. Nima, bu bilan biz o'ylaymizki, bir 3-4 so'm kimdir pulini olib turib, shu qo'shtirnoq ichidagi amaldorlar kimdir shu 3-4 so'm pulini olib turib, yo'q qo'yibmiz. Shunaqa taxminga borib qolinyapti. Hozir Jahongir bilasizmi? Farg'onada Shoira Isroilova degan murojaatchi bor. Bu ayol o'sha opa bir necha yil oldin viloyat hududiy elektr tarmoqlarida xo'jalik mudirasi bo'lib ishlagan. Ombordan noqonuniy ravishda 5 ta yuk mashinasida noqonuniy yuk olib chiqib ketilayotganda fidokorlik qilib o'z vaqtida to'xtatib qolib, buni viloyat rahbari, hududiy elektr tarmoqlari rahbari, hozir familiyasi ismi yo'q, yetkizganida u nima qilyapti? Qaroqchini ushlab o'zini boshlig'iga berib qo'yayotgan bo'lib qolyapti. Tushunyapsizmi? Endi ana shu Shoira Isroilovani bo'lgani uchun sudlar Shoira Isroilovani oqlov kimi bilan nima qilyapti? Beayb qilyapti. Qanchadan qancha mablag'larni talon-toroj qilgan, boshqa qilgan vajlarni qo'yishyapti. U narsalarda sud tasdiqini topmagani uchun bekor qilib yuboryapti. Lekin bekor qilgan narsa prokuratura orqali yana uni protest qilib bekor qildirishyapti-da. Mana shunaqangi fidokor xodimlarni biz o'zimiz korrupsiya qilishga majbur qilib qo'yapmiz. Hozir nohaq ayblov bilan isbotlanmagan tuhmat bilan bitta fuqaro shaxs 3-4 yildan beri jabrlanib kelyapti. Lekin bular ijrosi biz ijro ta'minlanmadi. Ta'minlanmayapti-da? Yo'q, ta'minlanmayapti. Naborat uni bekor qilish harakatini qilyapti. O'sha fuqaro menga murojaat qilganda 7 marta har chorshanba keldim, Farg'onadan keldim. Har chorshanba vazirning qabuli bor. Vazir shaxsan vazirni o'ziga kirib nima qilaman deganda, yo'q, bu yerga kirgizishmadi. Chorshanba kuni qabul o'y, lekin kirgizishmayapti. U fuqaro moddiy o'sha Farg'onadan kelib ketish moddiy nimasini qilyapti, yo'lkirasini qilyapti, vaqt ketyapti. Yo'q. Ha, bu vazirlarga qabul qilmaydigan bo'lsa kim qabul qiladi? Nimaga qabul kunni fonograma qilyapsizlarmi? Prezidentni aldayapsizlarmi bu bilan? Tushunmay qolyapman-da Jahongir. Bu prezident siyosatiga ochiqdan ochiq qarshimi? Qarshi bo'lib qolishyapti. Men o'ylayapman. Shunaqa qilib xulosa qilsiz bo'ladi. Ular shunaqa holatga boryapti. Chunki men ham shuna fikr qilib qolyapman. Sochi prezidentga doklad qiladi. Albatta. Biz chorshanba kuni fuqarolarni qabul qilamiz, qabul qilamiz deb, lekin vaqtga kelsiz. Mana bu chorshanba nechta fuqaro qabul qildim deb aytarkini? Endi uni sana bilmadim. Mana ushbu holatlarga albatta bosh vazirimiz Abdulla Aripov tomonidan alohida o'rganib chiqiladi degan umiddamiz.